Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin val aqibatu lil muttaqin. Was-salatu was-salamu ala sayyidina Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. قال الله عز وجل: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. Allohga bandalik qilinglar va unga hech narsani sherik qilmanglar, ota-onangizga yaxshilik qilinglar. Albatta birodarlar, siz bilan biz ustimizda ko'p haqlar bor. Allohning haqqi bor, bandalarning haqqi bor, farzandlarning haqqi bor, do'stlarning haqqi bor. Ana shu haqlarning orasidagi eng ulug' haq Alloh azza va jallaning haqqi va Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning haqqi. Endi undan keyingi o'rinda turadigan birinchi haq bu ota-onaning haqqi. Oyatda o'qidik, Alloh o'ziga shirk keltirmasligini buyurib turiblar, orqasidan ota-onaga yaxshilik qilishligini buyurdi. Shuni o'zi bu amal qanchalar ulug' amal ekanligiga yetarli dalil bo'ladi. Alloh azza va jalla o'zining kitobida juda ko'p oyatlarda, Payg'ambarimiz o'zlarining hadislarida bu bilan bu narsalar haqida bizga ta'lim berdi. Robbimiz azza va jalla avval yashab o'tgan ummatlardan mana shu amalni qilishliklari haqida ulardan misoq, va'dalarni olgan. Alohida va'da olgan, ayni ota-onangga yaxshilik qilasan deb. Ma'lumki, agar Qur'onda bir ish takror zikr qilinayotgan bo'lsa, demak bu ish muhim bo'ladi. Bu ishning muhimligiga dalolat qiladi. Yana qaysi amaldan keyin zikr qilinayotganligiga ham qarashlik kerak. Ota-onaga yaxshilik qilishlik, birrul volidayn. Birrul volidayn deganda ota-onaga yaxshilik qilishni tushunamiz. Alloh taolo birrul volidaynga qachon buyurdi? Yolg'iz mengagina ibodat qil deb turib, ine birrul volidaynga buyurdi. Demak, ixlosdan keyingi, shirkdan ehtiyot bo'lishdan keyingi eng afzal amal qaysi bo'lyapti? Birrul volidayn. Uyda o'tiribdi o'sha birrul volidayn qilishimiz kerak bo'lganlarimiz. Ukalar, akalar. G'animat bilaylik. Qanchadan qancha farzandlar ota-onasini xor qilib ko'chalarda yurganligi. Ota-onalarni tashlab qo'yib o'zga yurtlarda rizq topishlikni bahona qilib, ularni yordamsiz qari holda tashlab qo'yib yurganlarni ko'ramiz. Voy, biri ikki olmaydi ularni. Chunki uydagilar norozi bo'lib turibdimi? Ha, 1 million topdimi? Qarab turing. Agar tavba qilib ota-onasining roziligini olib, ularning duosini olib qolmasa, qarab turing nima bo'ladi uni. Alloh taolo Qur'onda marhamat qildi. Astaidu billah wa'budulloha va la tushriku bihi shay'an va bil validayni ihsana. Mana hozir o'qidik. Alloh shunday dedi. Allohga bandalik qiling, unga hech narsani sherik keltirmang, ota-onangizga yaxshilik qiling. Tavhidga buyurdi, shirkdan uzoq bo'linglar deb qaytardi shirkdan va orqasidan ota-onaga yaxshilik qilishni buyurdi. Birinchi nozil bo'lgan oyatlarda Alloh azza va jalla ota-onani haqqini eslatdi va uni rioya qilishlikka buyurdi. Bu haqida ham juda ko'p hadislar vorid bo'lgan. Qiyomat kuni bir banda keladi. Ko'p namozlarni o'qigan, ko'p ro'zalarni tutgan, haj qilgan, zakot bergan, sadaqa qilgan, ammo ota-onasiga oq bo'lgan. Bu amallarning hammasini savobi havada bo'lib ketadi. Sababi ota-onasiga oq bo'lgan. Demak, otasiga, onasiga oq bo'lgan farzand qilgan hamma amallarining savobi yo'q bo'lib ketgan. Bu haqida inshaalloh hadislar o'qiymiz. Muflis haqidagi hadislar. Shu ma'noda birodarlar, birrul volidayn qanday bo'lish kerak? Bu amalning fazli qanday? Buni orqasidan qanday bir ulug' martabaga erishamiz? Inshaalloh mana shu darslarimizda buni ko'rib chiqamiz. Yana ota-onaga oq bo'lishlik qanchalar xatarli ish. Bundan qanchalar ehtiyot bo'lishi kerak? Buni ko'rib chiqamiz. Toki eshitadigan odam eshitsin, ibratlanadigan odam ibrat olsin. Har bitta amalning o'zini fiqhi bor. Namozni fiqhi bor, ro'zani fiqhi bor, zakotni, haj, umrani fiqhi bor. Xuddi shunga o'xshagandek birrul volidayni ham fiqhi bor. Kimdir to'g'ri ish qilyapman deydi, noto'g'ri ish qilayotgan bo'ladi. Kimdir savob qilyapman deydi, gunohkor bo'ladi. Sababi mana shu narsaning ilmidan, fiqhidan bexabar bo'lganligi uchun. Xavorijlar nimaga xavorij bo'lib ketdi, birodarlar? Ixlosi yo'qmidi? Ixlosi bor edi. Mana Ali ibn Abi Talib darsidan eshitdik. Ixlos ming, lekin ilmsiz. Birrul volidayni fiqhini bilamizmi? Yo'q, demak o'rganishligimiz siz bilan bizga farz bo'ladi, birodarlar. Qachon ota-onani xizmati birinchi o'ringa qo'yiladi? Qachon ota-onani xizmati keyingi o'ringa qo'yiladi? Qachon ota-ona bilan gaplashiladi va qanday gaplashiladi? Agar talashib tortishlik kerak bo'ladigan bo'lsa, qanday yo'l tutishlik kerak? Bular haqida dars qilamiz inshaalloh. Shu va bundan boshqa ko'p ishlar borki, bilishligimiz siz bilan bizga lozim bo'ladi. Toki qilayotgan amallarimiz to'g'ri bo'lsin. Toki qilayotgan amallarimizning savobi habada bo'lib ketmasin, ota-onamizga oq bo'lib qolganligimiz sababli. Yana ota-ona vafot etgandan keyin farzand ustida qanday haqlari bo'ladi? Farzandda qaysi qilgan ishlaridan ota-onaga savob boradi? Qaysilaridan savob bormaydi? Ota-ona qabrida turganda ularga nimani zarari yetadi? Bu narsalarni ham musulmon farzand bilishligi lozim va lobud bo'ladi. Albatta endi bular haqida aytadiganlarimizning hammasi kitob va sunnatga muvofiq bo'lishi kerak. Hamda mana shu oyat hadislarni, shu mavzudagi oyat hadislarni ulamolar qanday tushunishgan, buni ham e'tiborga olishlik kerak. Bu oyat hadislarni qanday sharhlagan, ular qanday tushunishgan. Har bittamiz o'zimizcha bitta hadisni, bitta oyatni o'qib olib turib, manaqa xulosa deb chiqib ketavermaylik. Biz o'ylayotgandan boshqacharoq bo'lib qolishi mumkin. Umar ibn Xattob aytganlar: "Man fassaral Qur'ana bi ra'yihi faqad dalla." Kim Qur'onni o'zining ra'yi bilan tafsir qilsa, tahqiq adashibdi deydi. Qur'on oyati oyat bilan tafsir bo'ladi. Qur'on oyati hadis bilan tafsir bo'ladi. Qur'on oyati sahobani so'zi bilan tafsir bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo ushbu amalni bizdan chiroyli suratda qabul qilishini so'raymiz. Uni musulmonlarga foydali qilishini so'raymiz. Sodir bo'ladigan xato kamchiliklarini avf qilib, faqatgina o'zini roziligi uchun bo'lishligini so'rab duo qilamiz.